Kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar aziz yurtdoshlar. Yana bir fayzli xonadonga zakaz bo'yicha tayyorlangan uzum tokimizni juda ham chiroyli holatda qilib, ustanovkasini qilib berdik. Albatta videolarimizni oxirigacha kuzatib borsalaring, o'rnatgan uzum tokimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Va aziz yurtdoshlar, xonadoniga shunaqangi sifatli uzum tok naves qo'ydirish niyatida yurgan aka-ukalarimiz, yurtdoshlarimiz bo'lsa, ekran ostiga nomerlarimizni qoldirib o'tamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Bu uzum tokimizni aziz yurtdoshlar, Farg'ona viloyati Furqot tumani Shohiy qishlog'iga olib kelib ustanovkasini qilib berdik. Ko'rib o'zlaring baho berasizlar. Juda ham chiroyli holatda chiqdi. Uzum tokimizning razmeri eniga 8,5 metr, uzunasiga 6,5 metr razmerda bo'ldi. 100% profil temir mahsulotidan tayyorlandi uzum tokimiz. Stoykalari ko'rishlaring mumkin. 8 ga 8 lik ikkilik stenali profilda tayyorlandi. Burchak gullariga ham ko'rib baho berasizlar. Bagati chiroyli burchak gullardan tayyorlab o'rnashtirganmiz va tepadagi asosiy yuk ko'taradigan firmalari 4 ga 4 ga 4 ga 2 lik profil qilib chiroyli qilib ishlab berganmiz va rangini xonadon egalarini talab va istagiga binoan oq kraskaga bo'yab berildi. Bu oq kraska ham juda ham chiroyli holatda bo'lib, mana gullarini tillarang svetga bo'yab ustanovkasini qilib tugatdik. Aziz yurtdoshlar, bu uzum tokimiz 1 kvadrat metri dastavka ustanovka ichida 240 ming so'mdan tayyorlab olib o'rnashtirib berdik. Albatta shunaqangi uzum tok qildirish niyatida yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat.